Yo bala, assalomu Odam bilan alaykum. maza qilasan. O'rtoq, to'yda qancha kutdim men seni, kelmading. O'rtoq, qo'y shu narsalarni. Man to'yini olib qo'y. Nima qilaman to'yda? Qanaqasan, yaxshi o'tdimi, glavniysi? Yaxshi. O'rtoq, eshitdim, zo'r bo'pti to'ying. Xabarim bo'ldi, bolalardan eshitdim. Eng so'nggi modadagi ko'ylaklarni kiyibsan, kiydiribsan, kelin bolaga eshitdim. Bitta narsa. Keyin o'sha oxirgi modada kiygan ko'ylagida kecha to'yga olib chiqqan ko'ylagida xotiningni bitta olib chiq, bitta ko'ray do'stim. Nima do'st, ha? O'ylab gapiryapsan. Nima gapingni? Kecha 300 kishiga tekinni ko'rsatding-ku, 1000 dollar to'yana beryapman senga. Nima qipti? Likey.